ko'pchilik xohishiga binoan sutdan yana mozzarella sirini qilish retseptini qo'yyapman qaynamagan sutga men bir kun oldin olib qo'ygan sutim edi bu qaynamagan sutga bir osh qoshiq shakar bir osh qoshiq tuz solamiz bu xolodilnikda turganiga hozir ustilarida sal qaymog'i quyuqroq bo'lib turibdi qo'limiz bilan tekshirib taxminan 70 graduslar bo'lganda sutimiz issiqqina bo'lganida 4 osh qoshiq yetmish foizli uksus solamiz tinmasdan aralashtirib turamiz tagini o'chirmaymiz pastroq olovda to sutdan zardobi bilan sir ajrab chiqqungacha aralashtirib turamiz shunda ko'zinlarni oldida cho'ziluvchan sir bo'lib ajrab chiqadi xuddi videoda ko'rib turganinglardek shu ko'taryotganni o'zida ham cho'zilib chiqyapti hamma zardobidan ajrab chiqqandan keyin olovdan keyingina olamiz va boshqa idishga solamiz